Assalomu alaykum, a'zo obunachilar. Sotiladigan og'zida kuragi yo'q, pullari yengil, vodiy bo'ylab доставка si ichida, yuvoshiylariga, bo'g'ozliylariga 100% garantiya. Vodiy bo'ylab доставка lari ichida. Manzilimiz Andijon viloyati, Marhamat tumani, Chapayevdan bo'lyapti. Yeb ichishiga, bo'g'ozliylariga garantiya. Kamini qilib beradi vodiy bo'ylab. Jigarlar, ena bola, yangi tuqqan. Bola xonali uchinchisiga. Mana uchinchisini tuqqan. Aka, bo'ylari buni biri 15, biri 14. Tishini ham ochib beringda mana shuni. Yana boladan boshlayveramiz endi. Xudo xolasa kamini qilib berasiz, aka. Xudo xohlasa, ha. Yengil. Qani, sal ko'taring. Mana tishlari, akalar. Yechim bir yurish turishlarini ham bir ko'rib qo'yaylik. Sog'inlarni ham bir ko'rsatib yuborasiz, aka. Yuvoshiylariga garantiya, xudo xolasa. Bola xonaji. Tishlarni ko'rdinglar. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Yeb ichishiga, yurish turishiga garantiya ena bolamizni. Mana. Xudo xolasa kamini qilib beradi. Qaytaravering, aka, baylab ko'ring. Bola xonaji. Uchinchi bolasi. Molimiz o'ta yuvosh, xudo xolasa kamini qilib beradi. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Uni og'zida kuragi yo'q, bo'ylari 122. Yeb ichishiga, yuvoshiylari 100% garantiya, jigarlar. Aka, shuni tishini ochib bering bitta. Xonajin aka hali. Xonajin. 121 ga olaverasizlar bo'yini. Vodiy bo'ylab доставка sida mana tishi, ikki kurak. Qiyon tishi, akalar. Yelin solib qo'ygan mana arqa holatlari. Xudo xolasa kamini qilib beradi. Yeching, aka, buni mana. Kuni qo'ygan bo'g'oz. Kuni qo'ygan bo'g'oz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, yeb ichishiga, yuvoshiylariga garantiya. Yuringiz, aka. Mana. Kuni qo'ygan. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, akalar. Kalla holatlari, sigir qilib olaman deganga. Kamini qilib beradi, доставка sini qilib beradi vodiy bo'ylab. Bunimizni narxi 20 million 500 ming, vodiy bo'ylab доставка si ichida, akalar. Ekranda nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Kuni qolgan, yuvosh. Yuvoshlar. Ena bolamiz narxlar, akalar, narxi mana enasi 21 million 500 ming, buniki ham aksiyada. Aka, bir yuvoshliklarini ham obunachilarga bir ko'rsatib yuborasizmi? Xudo xohlasa, ha. O'ta yuvosh, vodiy bo'ylab доставка si ichida, birinchi qoringa, tishi ikki kurak. Bo'ldi, aka, keyingisi. Keyingi molimiz 7 oylik bo'g'oz, 8 oylik bo'g'oz, 8 oylik. Bu ham birinchi qoringa, tishini oching, aka. Bu ham birinchi qoringa, vodiy bo'ylab доставка si ichida, qiyonch. Xudo xolasa, mana. Buni ham tishi ikkita. Ikkita qiyonch, akalar. Vodiy bo'ylab доставка si. Bo'ldi, aka, yurish turishlarni bitta ko'raylik. Kami доставка si ichida vodiy bo'ylab. Bo'ylab 127 ga olaverasizlar. O'lchangan, xudo xolasa, yeb ichishiga eshikka olib chiqaveringda mana shuni. Maytdan yamaqa yurgizmaylik. Yoriqqa. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, aziz obunachilar. Kamini доставка sini qilib beraman. Mana molimiz yurish turishlar, xudo xolasa. Akalar, yeb ichishlari, yuvoshiylari, bu ham yelin solib qo'ygan. Mana. 21 million 500 ming. Kami доставка si ichida savdoni qilaverasizlar. Bo'ldi, aka, baylavering. Vodiy bo'ylab. Mana jigarlar, bo'ylab 127. Hali qiyonch, xudo xolasa. Keyingi molimiz, akalar. Tishlarini oching, aka, buni ham tishini, hammasini bir chekana tishini ochib ko'rsatib berasiz, aka, xudo xolasa. Kami доставка si ichida. Vodiy bo'ylab. Qani? Mana tishlari, akalar. Ana yaxshiroq oching. Mana tishlar, ko'rib olaverasizlar. 8-larni endi chiqaryapti, xudo xolasa. 3 oylik bo'g'oz, suti bor. Kami доставка si ichida. Yuvoshlar o'ta yuvosh, xudo xolasa. Xotirjam. Molga jicha qarov kerak. Shu aybi. Tishlarni ko'rdinglar, mana yurish turishlar. Yurgizib yuboring, aka, bir. Ha. Xo'shku, mana. Bunimiz narxi 15 million 800 ming, vodiy bo'ylab доставка si ichida, akalar. 15 million 800 ming. Tishlarni ko'rdinglar. Yuvoshliklari, sog'inlari ham o'ta yuvosh, akalar. Baylab olsin, sog'inlarni ham bir ko'rsatib beradi. Akalar, mana sog'inlar. O'ta yuvosh sigirimiz. To'ri apparat ishlashiga 100% javob. 2 litr suti bor. 2 litr olaverasizlar. 15 million 800 ming, vodiy bo'ylab доставка sicha, yeb ichishiga garantiya, akalar, xudo xolasa. Bo'g'oziga, uzigacha bor. Ya yeyishlari o'ta chiroyli, aka. Mana xonajin. Buni og'zida kuragi yo'q, olib chiqavering. Ochib qo'ya, ochalasizmi? Ochib ko'ringchi. Baylab olmadingizda, bo'pti. Keyin ochib beraverasiz. Ha, mana. Yurgizib bo'l, akalar. Bo'ylab 1.13, 1.12, 1.10 ga olaverasizlar. Xonajinni. Yeb ichishiga, bo'g'oziga 100% garantiya. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida 4 oylik bo'g'oz. Qaytaravering, aka. 4 oylik bo'g'oz. Birinchi qoringa ochishlarini ham ko'ramiz. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida, akalar. Ekranda nomerga aloqaga chiqib savdo qilaverasizlar. Xudo xolasa, ochishlarini ochib ko'rsatamiz. Yeb ichishiga bo'g'oz 15 million 800 ming xayri bor, akalar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Qani? Ha, bu kuragi yo'q ekan, ha. Qiylan. Hali xonajin. Hali xonajidan kuragi yo'q. Akalar, kimga ma'lumot kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, kelishaveramiz. 4 oylik bo'g'oz xonajin, birinchi qoringa bo'ylari 1.10 ga olaverasizlar. 15 million 800 ming kami dastlabkasi ichida. 3 oylik bo'g'oz, 2 litr suti bor, 3 qoringa 8-larni endi chiqaryapti. 15 million 800 ming kami dastlabkasi ichida. Ikkovsi ham, bunisi 7 oylik, bu 8 oylik, mana kuni qolgan. 21 million 500 mingdan kami dastlabkasi ichida, mana akalar, baklar. Yana bolamiz, akalar. Tishlarni ko'rdinglar. 3 bolasi, bolasi emib yuribdi, kamida 5 litr suti bor. 21 million 500 ming vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Ekranda nomerga aloqaga chiqib savdo qilaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati, Marhamat tumani, Chapayevda. Yeb ichishiga, yuvoshliklariga, bo'g'ozliklariga garantiya, akalar, mana. Mollar oshalar. Telefon qilaverasizlar, akalar, xudo xolasa kamini qilib beradi. Vodiy bo'ylab dastlabkalar ichida.